Assalomu alaykum, sementalchi bola kanal obunachilari va chorva ishqibozlari. Akalar, mana bugun kunimiz haftani 4 may, 4-5 may 2026-yil, haftani dushanba kuni. Akalar, sizlarga sementalchi boladan stemdilarni zo'ri, stemdilarni zo'ri mana. Ko'pchilik so'radi, "Kichkinasidan chiqaring biz bopidan", deb aytdi. O'shanga mana chiqaryapmiz. Videoni ko'rgan paytingiz telefon qilaveringlar. Bular, akalar, 1,5 oylik, 2 oylikka borib qoldi уже. Sizga talashishim qarang bular. Bular o'tga kirgan, o't ham yeydi. Sut ham ichadi, keyin o't ham yeydi. Voy, ular emizgan ular. Anaylar sekin amallashdi endi. Tala tala qilyapti. Tala. Toza sementallar, mana qaranglar. Mana toza oq kiprek, oq bosh deganlari shu bo'ladi mana. Bitta baqa qo'shib yuboring, bitta yugurib yuborsin. Bitta baqa qilib yugurib yuborsangiz. Bitta qarang, ha. Mana. Вообще молодец. Mana shu oqi, akalar, oqi buqacha. Oqi, bu ikkalasi xunajin. Ikkala qizil. Oqi buqacha, akalar. Qoch qoch. Mana jonivorlar. Baquvvat mollar. Ana shu oq 2 oylik, 2 oylik bo'ldi, to'ldi 2 oylikda o'tdi ham. Bu ikkalasi 2 oylikka borib qoldi. Mana. Mana, ketdi, ha. Ketdi, hech qanday ketdi. Mana ketdi, ket. Mana hammasini boshlarini ko'rib olsin bir-bir kanalimiz obunachilari. O'y, qolib ketdim, kel. Mana oq bosh, oq kiprik, oq tumshuq. Mana. Kel, kel. Jonivorlar, ular o'ynashiga ishqibozlar. Endi ishqibozchilikka-da. Hamma ham ishqibozchilikka oladi buni. Mazza qilib boqishga. Hozir kunda biz 2,5 litrdan pashta sut beryapmiz. Ertalab kechqurunga 2,5, 2,5, 5 pashta. 4, 5 beryapmiz. Agar sigirlaring bo'lsa, sigirlar tagiga qo'yishga ham bo'laveradi. Sigir tagiga qo'yib qo'ysalaring, yem yotadi. O'zimiz ham shunday qilganmiz. Aka, pichoqlar. Bu tugadi. Ya, beradi, o'sha orqasidan keladi, buni orqasidan. Yuboradi. Kel, kel, mana shu kelgin. Kel. Jonivorlar. Ya. Ha. Bor, akangga bor. Ma, ma, ma. Ma, mana. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani, Shapalak degan joyda. Mana. Bo'ldi, endi uni olib qo'yishda o'zlarini bitta yugurtirib olaylik qani. Bitta ko'rib olsin sog'lomligini. Hamma ichi o'tdi, piti o'tdilar yo'q. Hali ichi o'tdilarni o'tgan hali. Akalar, ichi o'tib hali o'lim holat deydi-yu, undaqalardan o'tgan bu. Bu aql o'tasiz bo'ladi. Qo'rqmasdan aytaverasizlar, u holatdan o'tgan. O'ynab o'tib yurgan holat. Mana, hech jonivorlar. Mana yurishini qara, hech jonivor. Mana o'ynab yuribdi. Biz hozir beda ajriq tashlab qo'yganmiz. Beda ajriq tashlab qo'yganmiz. Sizlar ham shu beda bilan ajriq berib qo'ysalaring bo'laveradi. Ay jonivor, reklamani zo'rin qildingiz-ku. Havo ham qorong'ilashib ketdi. Bu video yo hozir bugun chiqadi kechga yoki ertaga ertalab qo'yamiz. Ha, boshqa qo'yiladigan videolarimiz bor. Hozir reklama qilib ko'raylik deb videoga olib qo'ydik. Ha, jonivorlar. Bor endi o'yna. Mana. Xullasda mana sizlarni o'zingiz ham ko'rdingiz, zatlarga nima gap? Mollar qalay? Mana xolisona ayting. Mana xolisona. Masalan, Olinglar, boqinglar bu mollarni. Izzat akani qarashib yuboring aka, yuring bular ichida eplolmay qolaman deb chaqirdim mana. Qo'ychoqlar o'ynab yurishlariga 5 ta bulardi. Nima gap? Kela qol, nima gap? Ha. Salom yo'lla obunachilarga. Akalar like bosinglar, podpiska bosinglar. Podpiska bo'lmasdan ko'rmanglar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaring, qo'ygan videolarimiz birinchilardan sizlarga boradi. Sakrab o'ynayverishini qarang. Bo'ldi, endi ichkariga olib kiraveramiz, qolgan sutlarni beramiz. Ketdi. Ha, yuravering. Mana qo'ychoqlar. Yurishlarini ko'ringlar. Ha, o'zi orqasida Izzat orqasida ketyapti o'zi mollar. Bo'ldi, chiqavering studiya. Mana. Mana ichiga mana bunda o'tlar solib qo'yganmiz mana. Beda ajriq aralash. Taglar quruq joyda turadi. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 894 11 22. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Xapalak degan joyda. Akalar, narx-navolari 22,5 ozgina yo'lida ozgina o'tib beramiz 22,5 dan. 22,5 dan ozgina o'tib beramiz. Mah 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 mah. Mah mah mah. Vodiy bo'ylab dastlabkilari bor. Vodiy bo'ylab. Mana hammasi oqbosh, zo'ridan. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, obuna bo'linglar. Voy, chiqib ketaman deyapti sutga.